Assalomu alaykum akalar, ukalar, uzoqdagi yaqinlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Cobalt mashinamizga Duratorus Speed 007 ballonlarimizdan qo'yib qadab berdik. Speed 007 elektromobil эко. Любой faslga ketaveradi, benzin расход qilmaydi, seg'anmaydi, yo'llarga yuraveradi. Duratorus yillari 25, 20 ga 25, 205 ga 65 15, yozga, kuzga, qishga, bahorga дальний yo'lga yuradi. Tog'li, qorli yo'llarga yuradi, ko'rishlaring mumkin. Original sifatli ballonimizdan chiroyli qilib qo'yib установка qilib berdik. Duraturin ko'rishlaring mumkin. Diska защита lari bor. M+S ballon. To'rtta ballonimizni chiroyli qilib qo'yib, установка qilib, балансировка, сосой lari ichida qilib, chiroyli qilib o'rnatib berdik. Duraturin Speed. Bemalol kelaverasizlar, ishlaringni arzon narxlarda chiroyli qilib, sifatli qilib bitkazib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa ballonni narxlari bemalol kommentariyaga yozib o'z fikrlaringni bildirishlari mumkin. Qanaqa ballonni narxi kerak bo'lsa, yo telefon qilib, yo kommentariyaga yozsalaring, chiroyli qilib narxlarni chiqarib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar.